cümle bemorlarga shifoi komil so'rab duo qilishlaringizni so'rab qolaman. Va iltimosim hozir o'g'illarimni ko'rib esimga tushdi. Xalqimizni xalqimiz ichida mu'tabar xalqimiz farzandlaridan bu Sherali Jo'rayev bu odamga duo qilishlaringizni iltimos qilamanki, sababi bu odam bilan bizning necha yillik tariximiz bor. Bu odamning bizga qilgan xizmatlari bor. Kamolinda ishlab yurgan mahallalarimizda bizni shanimizda tuhmat bo'lib, orqamizdan odam tushib, ushlab olib ketish arafasida yurgan shu jarayonlarda Hazrat rahmatlik buni menga aytib beruvdilar. Shu bir joyda sher deb aytardilar. Hazrat rahmatlik Sherali Jo'rayevni sher deb aytardilar erkalab. Bir joydan edilar zero. Qadirdon edilar. Sher sizni himoya qilibdi. Falonchi pagonliklarga sizni maqtabdilar deb aytganlari esimda Hazratning. Alloh rahmat qilsin. Alloh taolo bu kishiga hammamizga ham dard beradi, lekin bu kishiga ham dard berib turgan zamonda kuni kecha ijtimoiy tarmoq orqali xabarini topdi. Sog'ayib ketgandirlar, ammo har doim duo qilaylikki, jumla bemorlar qatorida shu og'amizning ham dardlariga shifoi komil bersin. Shifoi ojil bersin.